бүгінге біздің толық хақымыз бар ғой. Мұхтарам президентімізге бір нече бар мұрожат қылды. Болларымызды қашап, емізіге болларымызды қашап келгенбіз. Қатты хамшырамыздың лауазымында шеттетті. Біздер анық мұлақатта ем болды өші кәсел білән. Қашамыз. Chirchiq shahridagi Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi tibbiyot xodimlari prezident va'da qilgan rag'batlantirish to'lovlarini olisha olmayotgani haqida avval ham BBC'da lavhalar chop qilindi. Shu shifoxonaning qabulxona bo'limi boshlig'i Gulshoda Musoyeva u va boshqa xodimlar 45 kun shifoxonada karantinda bo'lishgani, ularning ro'yxati olingan bo'lsa-da puldan darak yo'qligi hamda ularga viloyat rahbariyati tomonidan bosim bo'layotganini aytgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning 26 martda imzolagan qarorida xususan koronavirus infeksiyasidan zararlangan bemorlar bilan muloqotga kirishadigan, zararlangan bemorlar joylashtirilgan obyektlarda faoliyat olib borayotgan tibbiyot xodimlariga har 14 kunlik faoliyat davri uchun 5 million so'mdan 25 million so'mgacha maxsus qo'shimcha rag'batlantirish to'lovi belgilanishi buyurilgan. Vazir o'rinbosari yuborgan xatda go'yoki bunday to'lov bizga taalluqli emasligi aytilgan, lekin bizga pandemiya boshidan xorijdan charter reysda kelganlarni olib kelishdi. Biz 14 kun davomida ularning tahlillarini olib, diagnozlarini qo'yib berishimiz kerak edi. Birinchi karantinda bizda 101 nafar bemor bo'ldi. Turkiyadan kelgan koronavirus aniqlangan 2 kishi oilalari bilan bizda yotib davolandi. Bizda bir bemorimiz sun'iy nafas apparatida yotdi. BBC bir necha bor bu masalaga oydinlik kiritish uchun Sog'liqni saqlash vazirligiga murojaat qildi, ammo hech qanday javob olmadi. BBC shuningdek Toshkent viloyati Sog'liqni saqlash bo'limi boshlig'i To'raqul Orziqulovdan Telegram orqali nega prezident qaroriga binoan to'lov qilinmagani, nega ro'yxatlar tuzilgani va nega xodimlarga tasdiq bo'layotganini so'raganida janob Orziqulov BBC'ni bloklab qo'ydi. Biz bundan 1.5 oy avval murojaat bilan chiqqan edik Sog'liqni saqlash vazirligiga, Toshkent viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimlariga, ya'ni mutasaddi xodimlariga. Demak, biz Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi 45 kun davomida provizor gospital sifatida provizor gospital bo'lib, demak, biz karantinga kirdik. Mana karantin davomida biz qisqa muddatli bo'lsa ham bemorlarni davolashda va muloqotda bo'lgan insonlarni orasidan bemorlarni ajratib olishda faol ishtirok etdik. Bosh infeksionistimiz, ya'ni viloyat bosh infeksionisti Yo'ldoshovani aytishlari bo'yicha bizni mana shu qilgan mehnatlarimizni rag'batlantirish mumkin ekan, ya'ni rag'batlantirish kerak ekan. Murojaatlar qildik, lekin murojaatlarimizga biron bir jo'yali javob ololganimiz yo'q. Bizni prezidentimiz tomonidan tibbiyot xodimlariga shu 46-52 qaror bekorga ishlab chiqilmagan, bekorga aytilmadi, bekorga yetkazilmadi ishchi xodimlarga. Biz mana shu borada, demak, ishchi xodimlarimiz, mana ko'rinib turgan ishchi xodimlarimiz, bular o'zlarini, jonlarini xavf xatarga qo'yib, bemorlar bilan yonma-yon turib, yaqinda muloqotda bo'lib ishladilar. Endi do'ppini yoningizga olib bir o'ylab ko'radigan vaqt kelmadimikin? Sizni uyqudan uyg'onadigan vaqtingiz kelmadimikin? Nima uchun biz sizlarga achchiq gaplarni gapirishimiz kerak? Nima uchun siz bizlarni shu gaplarni gapirishga majbur qilyapsiz? Chunki bu gaplarni gapirmasak, siz hech qachon uyqudan uyg'onadiganga o'xshamayapsiz. Yana bir bor aytaman, hurmatli mutasaddi rahbarlar, hurmatli Sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimi, Sog'liqni saqlash vazirlikdagi mutasaddi xodimlar, Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasidagi karantinda bo'lgan ishchi xodimlarni rag'bati yuzasidan sizlar qachon bir to'xtamga kelasizlar? Nega endi ishchi xodimlarni rag'batlantira olmaysizlar? Bunga bizning to'liq haqqimiz bor-ku? Haqqimiz bor-ku, yo haqqimiz yo'qmi? Agar haqqimiz bo'lmasa, uni siz aytib chiqishingiz kerak. Mana haqiqatni aytganligiga sababli bizni bir katta hamshiramizni lavozimidan chetlatishdi. Qachon bu narsa to'xtaydi? Qachon tazyiqlar to'xtaydi? Qachon bu narsalarga chek qo'yiladi? Hamma narsani ham chek-chegarasi bor-ku. Hamma narsa ham o'sha suyakka yetib bordi-ku pichoq endi. Bu narsani to'xtatishda iloji bormi? Uyidagi bolalarini tashlab,
ba'zi boquvchisini yo'qotgan oilalarimiz bolalarni uyda tashlab kelib 45 kun karantinda bemorlar bilan o'zining hayotini garovga qo'yib ishladi-ku. Agarda o'shalar o'zlariga bemorlardan kasallikni yuqtirib olganda, siz xodimlar, yana aytaman, siz muttasaddi xodimlar o'sha insonlarni ko'rgani ikkita non olib kelarmidingiz? O'rningizdan qo'zg'aling endi. Bu nima degan gap endi? Bo'ldi endi, hamma narsaning oxiri bor. Muhtaram prezidentimizga ham bir necha bor murojaat qildik. Undan ham bir aniq javob, aniq umuman javob ola olmadik desak ham bo'ladi. Shunga yana bir necha joylarga murojaat qildik. Bu yerdan ham umuman bir javob ola olmadik. Shunga yana bir bor sizdan iltimos qilib murojaat qilamiz. Shuni hammamiz mana xodimlar bilan hammamiz talab qilamiz shuni. İltimos qilamiz. Ko'rib chiqinglar, iltimos. Shu paytda biz qatqadan ishladik. Shuni ko'rib bersanglar. Bolalarimizni tashlab, emizikli bolalarimizni tashlab kelganmiz. O'sha kasal bilan ham ishladik. Bizlar aniq muloqotda ham bo'ldik o'sha kasal bilan. İltimos ko'rib chiqing. Sizda, demak, hurmatli muttasaddilar, sizlardan javobni yana kutib qolamiz. Biz javob kutishda charchamaymiz. Tolmaymiz va oxirigacha harakat qilamiz. Haqiqatni ro'yobga chiqarish uchun. Prezident qaroridan tashqari Bosh vazir Abdulla Aripov raisligida tuzilgan Respublika maxsus komissiyasining 30-apreldagi yig'ilishi bayonida koronavirus infeksiyasiga shubha qilingan, kasallangan shaxslardan laborator namunalarini olishda hamda ularning ro'yxatini shakllantirishda qatnashayotgan vrachlar, o'rta tibbiyot va kichik tibbiyot xodimlari maxsus to'lov olishi aytilgan. O'zbekiston Moliya vaziri Timur Ishmetov 7 mayda Twitter'da tibbiyot xodimlariga berilgan rag'batlantirish puli haqida ma'lumot berdi. 15825 kishiga 54.9 milliard so'm deyildi Ishmetov tweetida. Xo'sh, bu pullar ro'yxatga olingan tibbiyot xodimlarining barchasiga yetib bordimi? Maqsadli sarflandimi? Agar maqsadli sarflanmagan bo'lsa, uni kim tergov qiladi? Nega faoliyati Prezident va bosh vazir buyruqlarida aks etgan bu shifokorlar maxsus to'lovni olishmadi? O'zbekiston hukumatiga bu savollarimiz ochiq qolyapti.